Vietnamninki yangi rahbari Tolamninki Xitoy ziyorati bo'ldi, 19-yilda. Hani keyin bularninki masalan munosabatni ham kuchaytirganligi to'g'riliq gaplar bo'linibdi. Hani buningga bek uzun to'xtalib ketmay bir az 2 minut to'xtalib o'tib ketsak, chunki bugun savol bekchiq. Boshqalarning nima vaqtni qisqartsak deb o'tirdi. Tamam, bu soruda cep yaptığım battı cep bak demeydik sende. 5 minut gerek. Tamam. Deganında Vietnam'ın yenidən saylanğan dövlət başlığı ve Vietnam Kompartisininki başlığı Tolam. Xitayçısı Sulin müşahininki 13. günü. Yok. 18. günü Xitayda ziyarette oldu. Bu onunki saylanğandan keyin tunji qatim Xitayda ziyaret qilishi. Vietnam'daki sabık prezidenti ve Vietnam Kompartisininki sabık baş şujisi Phu Trong ötken ayda qaza qildi, vafot bo'ldi. Şunu bilan bu yenidan hem Vietnam Kompartisininki şujisi hem Vietnam reis bo'ldi. Xitoy bilan Vietnamga o'xshash desam bo'ldi bu jihatda. Kompartiyaning boshlig'i kim bo'lsa, davlatning raisi shu bo'ladi. Endi biraz tez so'zlaysan vaqt az bergandan keyin Vietnam'ninki başlığınınki bu qatim Xitoy ziyarati hamda nurg'un kishilar hayron qoldirdi, chunki Vietnam bilan Xitoy o'rtasida Janubiy Xitoy dengizida Xitoyninki Shisha taqim orollari deydigan, inglizcha Spratly taqim orollari deydigan bu orollarda to'qinish bor, atalash bor. Biz oldingi programmada Vietnamninki Filippin bilan birlashib Xitoyga qarshi harbiy manevr o'tkazganligini sözleşken edik, şundaq-ku? To'g'ri, işte. Endi bu qatim bo'lsa Vietnam Xitoyga tunji ziyorat qilish orqali Xitoy bilan munosabatlarning yaxshilanganligini direkt berdi. Xitoy taraf ham nihoyat ahamiyat berdi. Qaraydigan bo'lsang, Xitoyninki bosh ministri Li Chang oldiga chiqib kutib oldi. Undan keyin Xitoyninki nima shujisi, raisi Xi Jinping alayda kutib oldi. Top attı, asmanga iş qilib en yuqori derecede kutib oldi-da bunu hem de. Devlet başlıklarını kutuluş derecesindeki en yuqori derecede kutib oldi. Endi bu qadimki uçturuşda asaslıqı deyilgan narsa iqtisodiy hamkorlik. Iqtisodiy hamkorlik dengizdagi orol to'qinishlar haqida hech gap yo'q, chunki uni hal qilolmaydi oldirab, shuni tashlab qo'yib to'g'a o'xshaydi bir mezgil. Vietnam bilan Xitoy o'rtasidagi temir yo'l qurilishi tüm yol kuruluşu Xitoy tarafından yardım ediş. Adıken Xitoy bilen Vietnam o'rtasida deniz dedim. Deryalarning suv boyligini talashadigan nimalar va Xitoyning Yunnan tarafdan Vietnamga o'tadigan deryalar bor. Buni Xitoy nima to'g'on selib to'sqinlikchi ambaqurib. Buning bilan Vietnam tarafga suv o'tmaydi. Shuning bilan bu Vietnam bunga norozi qaqshaydi. Vietnam xalqidan Xitoyga bo'lgan norozilik yig'ir bu jihatda. Mushundaq masalalar Muşundak meselelerinin buluşu karmay emden bular bu qatim yuqori derecelikler körüştü. Hem de Vietnam'ninki Xitoyninki Vietnam qaratgan siyosat haqida to'xtalmay buni keyin davomli so'zlaymiz, ammo Vietnam to'g'risida jiq so'zlash fursati yo'q. Bundan keyin yana bunday ish bo'lmasa so'zlamaymiz-da. Mushta o'rta so'z bo'lay. Vietnamninki hamda yaqinqi 10 yil mobaynida yo'l qo'yayotgan tashqi siyosat asosan bambuk diplomatiyasi deb atildi-ku. Bu bambuk diplomatiyasi deganimiz hamda o'zimizningki manfaatlarini, prinsiplarini qo'g'digan asosda tashqi jihatdan avrishim bo'lamiz degan gapchu. Ya'ni Amerika bilan yaqin o'tma, Xitoy bilan yaqin o'tma, Rossiya bilan yaqin o'tma, Filippin bilan yaqin o'tma degan gap. Ammo hammasi bilan yaqin o'tma, ammo o'zimning manfaatini qo'g'dayman degan gap. Chunki bambukning yildizi mustahkam, shexi avrishim emasmi? To'g'ri. Shunga bu shundan kelib chiqqan bu so'zni Vietnamninki burunqi shujisi Ruan Phu Trong Xitoychisi, inglizchisi Phu Trong deydi ekan. Bu kishi o'tirib qo'ygan ekan. Buni hozirgi yeni bosh shujimi, yeni raismi davomli ijro qilganligini ta'kidladi. Şuna bu yerden hem de Vietnam demişka aldığın yılısı Amerika bilen stratejik hamkorlik münasebeti ornatıldı. Ötken ayda Filippin bilen kilişim tüzüp
harbiy manevr o'tkazadi. Endi bugun Xitoyga boradi deb tushunolmaydigan ahvol chiqmasin deb buni eskartyapman. Vyetnam shundoq orada o'ynayotidi. Amaliyotda Vyetnam bundan foydalanyapti. Foydalan bo'lsak, Vyetnamning Amerika bilan bo'lgan savdosi 100 milliarddan oshidi. Xitoy bilan bo'lgan savdosimi 100 import eksportni qatsak 300 milliard atrofida. Bravo, yaxshi. 150 milliard atrofida Xitoyga sotadi, 170 milliard atrofida Xitoydan oladi. Qizil raqammi bek jiq emas. Amerikaga mutlaq ko'p sotadi. Amerikaga 100 milliarddan jiq bir narsa sotadi, ammo Amerikadan 10 necha milliard bir narsa oladi. Amerika bilan savdoda tamamen payda oladi Vyetnam. Vyetnamniki hozir tashqi savdosi 300 milliard, 400 milliardga yetadi yillikcha. Hozir dunyodagi nurg'un davlatlarningki ishlab chiqarish bazasi Vyetnam. Shunga iqtisodiy taraqqiyotga kuchliq hamda bularni o'zining tashqi siyosatini shundoq cho'ng davlatlar o'rtasida mukammallashtirib, yaxshilab yaxshi o'ynashga tirishyapti. Demak, qo'lida qarta kuchli bo'lganligini o'ynay oladi endi. Ammo tegidan elib hesab hamda Vyetnam Kommunist partiya, Xitoy Kompartiyasi ayni vaqtda 51-yilda mustaqil bo'lganda tunji qabul qilgan, keyin gapini anglamadi deb 60-yilda kirib urmoqchi, urushgan, orqadan yenilib chiqqan. Andan keyin munosabatlari buzilib, Amerikaga egib, Sovet tarafda turib, Sovet bilan birga Xitoyga qarshi turib, nurg'un egizpazliklarni boshdan kechirib, bugungi kunga kelgan ikki qarindosh partiyalar bu. Her ikisi kommunist. Nima Vyetnamni odat nima to'g'ri qarash bo'lmaydi, chunki Amerikaningki 70-yildagi urushni yengilib kelishyapti. Amerikani yengdi, Xitoyni yengdi. Dunyodagi hatto so'g'uq munosabatlar urushining boshlang'ichi, hatto bir sisteminingki yengilishiga sabab bo'lgan desak bo'ladi hamda Amerikaning ojizlab ketishiningki bir siyosiy tarix nimasi qarasak hamda Amerikaning bir ojizlab ketish nuqtasi desak bo'ladi hamda. Nima dollar oltin sisteminingki o'zgarishiga birdan bir sababchi bo'lgan deb qaraymizmi hamda? Demak, Vyetnam hamda Amerika bilanmi, Xitoy bilanmi, boshqa cho'ng davlatlar bilanmi munosabat o'rnatish orqali o'zining manfaatini yuqori pallaga chiqarmoqchi, qo'g'damoqchi, hech biriga beqinib qilishdan saqlanmoqchi. Chunki Amerika demokratik bir davlat, Amerika Vyetnamni qo'llagan bilan Amerika Kompartiyani qo'llamaydi, shunga Amerikaga ishongili bo'lmaydi. Vyetnam Kompartiyani nuqsida aytgan vaqtda. Xitoy Kompartiya bo'lgan bilan, ammo buning nafsoniyatchi, imperator bir tarixi bor davlat. Shunga Kompartiya qarindishim deb Xitoyga yaqin kelsa, uni yutishdan yanmaydi. Demisimi 50-yillardan 60-yillardan qolib qolgan dushmanlik adovat bor. Shunga hamda ikkisini o'rtasida buningga berib turib, kelib turib o'ynaydigan gap. Mushunchalik. Sen gap vaqt bermaysan bo'lmasa. Demakki yetarli bo'ldi deb qarayman hamda agarda munosabatlar yoki nimalar mushunga aloqador xabarlar bo'lsa keyingi vaqtlarda to'xtalsak bo'lgan